assalomu alaykum bu videoda viki stipendiya marafoni haqida va unda qatnashish shartlari haqida yaratilgan maqolalar qanday baholanishi hakamlar hayati haqida gaplashamiz barcha savollaringizga javoblarni viki stipendiya marafonining telegram kanalida olishingiz mumkin bundan tashqari o'zbekcha vikipediyada maxsus portal yaratilgan viki uh, stipendiya haqida ayni damda o'zbekcha vikipediyani istalgan sahifasini birinchi marta ochsangiz derazaning tepasida mana bu banner chiqadi viki stipendiya haqida mana shu banner orqali siz demak stipendiyaning vikipediyadagi uh, portalini topishingiz mumkin bundan tashqari agar bu banner chiqmasa yoki telefon orqali izlayotgan bo'lsangiz vp ya'ni vikipediyani qisqartirilgani ikki nuqta wiki stipendiya deb yozsangiz wiki stipendiya marafonini o'zi taklif qiladi mana wiki stipendiyaning bosh marafoniga bosh sahifasiga keldik bu yerda barcha savollaringizga javoblarni topasiz birinchi navbatda marafonning demak muddati marafon yigirmanchi may kuni soat nol nolda boshlanadi va shu yilning yigirmanchi dekabriga qadar soat nol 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 nolgacha davom etadi undan oldin va undan keyin yaratilgan maqolalar demak baholanmaydi va sizga hech qanday ball olib kelmaydi sizga yaxshi ma'lum bo'lganidek marafonning eng faol qatnashchilari uchun juda katta mukofot fondi ajratilgan xususan birinchi o'ringa ellik million so'm beriladi ikkinchi o'ringa qirq million uchinchi o'ringa o'ttiz million to'rtinchi sakkizinchi o'rinlarni egallagan foydalanuvchilarning har biriga yigirma milliondan to'qqizinchi o'n sakkizinchi o'rinlarni egallagan foydalanuvchilarning har birlariga o'n million so'mdan bir martalik stipendiya beriladi bu viki marafonni o'zbekiston yoshlar ishlari agentligi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi hamda respublika yosh ijodkorlari kengashi bilan hamkorlikda amalga oshirmoqda bu marafonning unikal jihati boshqa shunga o'xshash marafonlardan farqli o'laroq mana shu tashkilotchilar o'zbek tilida so'zlashuvchi vikipediachilar foydalanuvchi guruhi ya'ni o'zbekcha vikipediyaning eng faol foydalanuvchilaridan tuzilgan guruh bilan rasman hamkorlik qilmoqda ular biz bilan hamkorlikda demak marafonning shartlarini ishlab chiqishdi bizning foydalanuvchilarimiz mana shu tashkilotlarning birortasida ishlamaydi mustaqil barchasi hakamlik demak vazifasini bajaradi ularning ro'yxatini ham ko'rib olishingiz mumkin mana bu sahifada hozircha o'n beshta eng tajribali e, foydalanuvchilarimizni e, hakam e, qilib tayinladik bularning barchasi haqida ularning hissasi haqida ayrimlari haqiqiy ismlarini oshkor qilishgan internetda ayrimlarining haqiqiy ismini biz ham bilmaymiz lekin ularning ajoyib hissasini bilamiz va boshqa ma'lumotlar keltirilgan shuningdek yuqorida aytib o'tganimdek marafon haqida demak telegram kanalida to'liq ma'lumot olib borishingiz mumkin bevosita maqola yaratish haqida xususan bundan tashqari shu marafon haqida ham savollaringiz tug'ilsa o'zbekcha vikipediyaning telegram guruhida chat u'zbeki chat deb nomlanuvchi guruhda savollaringizni berib javob olishingiz mumkin demak endi marafonni qoidalariga o'tsak marafonni qoidalari marafonda har bir foydalanuvchi yangi maqola yaratishi kerak bu haqida juda ko'p so'raldi mavjud lekin chala maqolani to'ldirsak ish uchun ball beriladimi afsuski yo'q demak marafon asosan yangi kontent yaratishga qaratilgan bu degani chala maqolalarni e, to'ldirish kerak degani emas vaqtingiz bo'lsa albatta ularni to'ldirishda davom eting biz sizga yordam beramiz o'zimiz ham ularni to'ldirishda davom etamiz a, marafon shartlariga bevosita bi, to'xtalib o'tadigan bo'lsam maqolani nomzod shaxsan o'zi yaratishi kerak vikipediyaning qoida va ko'rsatmalariga amal qilgan holda xususan mana shu marafon davomida e, barchamiz amal qilishimiz kerak bo'lgan qoida va ko'rsatmalar haqida alohida videolar yuklandi youtube kanalimizga va telegramda ham ulashib boriladi ularni kuzatib boring demak birinchi shart maqolani nomzodning o'zi yaratishi shart mavjud manbadan birovning ishini ko'chirib o'tish qoidalarini buzish hisoblanadi ikkinchisi maqola kamida ikki yarim ming baytdan katta bo'lishi kerak va unda kamida ikki yuz so'z bo'lishi kerak Aa, agar undan oz bo'lsa maqolani baholashda qo'llanadigan platformamiz maqolangizni qabul qilmaydi maqoladagi so'zlarning soni maksimal darajada nechta bo'lishi mumkin degan savolga javobimiz esa chek yo'q lekin maqola demak doston bo'lmasligi kerak tabiiyki boshqa yaxshi tanlangan statusi berilgan maqolalarni ko'rib maqola strukturasi haqida ma'lumot olishingiz mumkin bundan tashqari biz maqolalarni noldan yaratish haqida ya, alohida videolarni tayyorladik demak maqola mavzusi ensiklopedik ahamiyatga ega bo'lishi shart ensiklopedik ahamiyat nima ekanligi haqida demak qoida va ko'rsatmalar sahifamizda bevosita ma'lumot berilgan qisqasi ensiklopedik ahamiyatga ega bo'lish uchun demak shu siz tanlagan mavzu muayyan mezonlarga javob berishi kerak ya'ni ensiklopediyada kiritishga arziydigan mavzu bo'lishi kerak masalan hech qanday ommaviy axborot vositalarida kitob jurnallarda yoritilmagan san'atkor haqida maqola yaratib bo'lmaydi va hokazo bunga batafsil to'xtalib o'tirib o'tirmayman hozir keyingi talabimiz har bir yaratilgan maqolada kamida ikkita manba bo'lishi shart bitta manba bo'lsa ham maqolaga ball berilmaydi bu haqida ham ko'p savol berildi maqola avtomatik tarjima qilingan bo'lsa ya'ni google translate yandex translate asboblari yordamida tarjima qilingan bo'lsa va o'zbek tilisi shunchalik e, yomonki hatto e, ona tili o'zbek bo'lgan odam ham tushuna olmaydigan darajada bo'lsa maqolaga ball berilmaydi vikipediyaning boya yuqorida aytib o'tganimdek muhim qoidalariga amal qilishimiz shart birinchi o'rinda demak e, original yoki mustaqil tadqiqot e, natijalarini e'lon qilib bo'lmaydi Uh, siz yaratmoqchi bo'lgan mavzuda boshqa manbalarda ma'lumot bo'lishi shart birinchidan ikkinchidan maqolangiz bitaraf nuqtai nazardan yozilishi kerak maqolangizda turli xil kamchilikni ko'rsatuvchi andozalar bo'lmasligi kerak bizda kamchilikni ko'rsatuvchi andozalar bor masalan manbasi yo'q maqola imlo xatolari ko'p maqola vekilashtirilmagan yoki vikifikatsiya qilinmagan maqola kabi nima Dim, desam ekan maqolaning kamchiligini kamchiligi borligini ko'rsatuvchi andozalar bor o'shanday andozalar bo'lmasligi kerak Uh, demak maqola ro'yxat shaklida bo'lmasligi kerak ki masalan uh, uh, bitta uh, san'atkorning masalan albomlarini ro'yxati yoki uh, bitta uh, tumandagi shaharlarni ro'yxatini yaratib qo'yish bu maqola hisoblanmaydi maqola mazmunli bo'lishi shart uda uh, uh, ensiklopedik ohangda yozilgan bo'lishi kerak endi baholash tartibi judayam uh, muhim mavzu baholash tartibiga keladigan bo'lsak Aa, biz maxsus fountain degan platforma yordamida maqolalarni baholab boramiz nima uchun chunki bu fountain juda judayam qulay platforma aynan vik marafonlarni o'tkazish uchun ishlab chiqilgan hozir e, maqola yaratilgandan keyin mana bu submit tugmasini bosib demak ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz e, tizimga kirib o'z maqolangizni qo'shishingiz mumkin bo'ladi yaratilgan maqolalarni maxsus fountain platformasi yordamida baholaymiz bu platforma aynan viki marafonlarni demak kuzatib borish o'tkazish uchun yaratilgan afzalliklari judayam ko'p mana bizning foundton sahifamizda barcha uh, hakamlarimizni ko'rib turibsiz ro'yxatni uh, nechta foydalanuvchi bor nechta maqola yaratildi nechta maqolaga baho berildi nechta maqolaga baho berilmadi uh, statistika ko'rinib turibdi tü. hakamlarimizni vaqtidan kelib chiqib iloji boricha muntazam ravishda biz baholab boyganimiz sari chart qatori yoki reyting qatori kim birinchi o'rinda kim ikkinchi o'rind judayam manimcha raqobat kuchli qiziqarli bo'ladi kuzatib borish jarayonindi mana shunday imkoniyatlarga ega bundan tashqari boya yuqorida aytib o'tgan shartlarimga javob bergan maqolalarnigina qabul qiladi tizim masalan keling hozir bugun yaratilgan maqolani qo'shib qo'shishga harakat qilamiz e, yigirmanchi may e, kelgani yo'q e, marafonga start berilgani yo'q bugun masalan ohinjon madaliyev haqida maqola yaratildi keyingi di, keyingisi degan tugmani bossak bizga bitta xato chiqyapti bitta xato hamki marafon hali boshlangani yo'q deyapti <laughs> ya'ni shaffof bo'lishi uchun marafon boshlangunicha siz maqola yarata ololmaysiz tugagandan keyin ham maqola yaratasiz yarataganingizdan keyin fauntanga qo'sha olmaysiz to'g'rirog'i demak boya yuqorida aytib o'tgandim kamida ikki yuz yigirmata so'z ikki yuzta so'z bo'lishi kerak degan edim bizning maqolamiz ohinjon madaliyev haqidagi ikki yuz yigirma sakkizta so'z ekan shuning uchun yashil chek belgisi chiqib turibdi asosiy nom fazada bo'lishi kerak ya'ni munozara sahifasida bo'lmasligi kerak andoza bo'lmasligi kerak bu talabga javob beryapti va foydalanuvchi yaratgan bo'lishi kerak kim yaratdi bugun toshkentm hisobini yaratdik o'sha hisobni egasi yaratdi deb turibdi agar hozir yigirmanchi may bo'lganida mana bu yerda mana bu ad tugmasi faol bo'lardi va uni bosa olgan bo'lardik lekin biz hozir bosa olmaymiz chunki marafon boshlangani yo'q mana shunday ajoyib platforma texnik muammolarsiz ishlab beradi deb umid qilamiz chunki judayam ko'p maqola yaratilishi kutilmoqda tashkilotchilar biz, bizga o'xshagan hakamlar agentlik yoshlar ishlari agentligi xodimlari yaratgan maqolalar e, nol ball oladi e, manfaatlar ziddiyati bo'lmasligi uchun menimcha bu e, qoida hammaga ma'qul keladi hamma buni qo'llaydi endi e, marafon talablariga javob beradigan har bir maqola uchun bir ball beriladi minimal minimal darajada boyagi ikki yuzta so'z deganmiz ikki yuzta so'zi bor yoki ikki yuz bitta so'zi bor maqola minimal darajada ikkita manbasi degani ikkita manbasi bor minimal darajada hammasi sharoit shartlarga javob beradigan bo'lsa bir ball beriladi lekin yaxshi tomoni maqolani chiroyli qilib bezasangiz manbalarni soni ko'p bo'lsa hajmi juda yam katta bo'lsa boshqa tildan tarjima qilingan emas balki o'zingiz izlanishlarni o'tkazib ensiklopediya ahamiyatdagi mavzuda ko'p sonli manbalarni topib chiroyli maqola yozsangiz qo'shimcha ball olishingiz mumkin masalan mustaqil yaratilgan maqolalar va adabiyotlarga tayangan maqolalar uchun bitta qo'shimcha ball murakkab uslubda rasmiylashtirilgan maqolalar uchun masalan to'g'ri ishlatilgan andoza nufuzli manbalar va adabiyotlar to'g'ri turkumlar vi ma'lumotlarga ulangan bo'lsa suratlar bo'lsa umuman mana shu demak e, omillarning murakkab kombinatsiyasi kuzatilsa yana bir ball berish mumkin maqola mavzusida matn juda yam katta bo'lsa buni uchun ham e, har bir hakam qo'shimcha bir ball berish huquqiga ega Uh, maqoladan umumiy ajoyib taassiurot qolsa demak uh, novatorlik qo'llanilsa yangicha jadvallar tuzilib yangicha diagrammalar yaratilib har bitta maqola uchun hatto siz o'zingiz diagramma chizishingiz mumkin mana shunga o'xshash va bundan boshqa innovatorlik bo'lsa yoki maqolani yaxshi yoki tanlangan statusiga olib chiqadigan darajada imlo xatolarisiz judayam chiroyli qilib yozsangiz yana bir ball olishingiz mumkin bo'ladi uh, shunday qilib har bir maqola kamida nol ball <göydelelge> qoidalarga javob bermasa yoki e, tashkilotchilar tomonidan yaratilsa yoki judayam chiroyli e, tanlangan maqola yaxshi maqola darajasida yaratilgan bo'lsa besh ballgacha olish mumkin bu baholash tartibi barchasi shaffof bo'ladi so'nggi mavzumiz qanday mavzuda maqola yaratish mumkin juda judayam ko'p savol kelib tushyapti bu haqda hech qanday cheklov biz tomonimizdan berilgani yo'q lekin vik uh, stipendiya marafonini telegram kanalida kuzatgan bo'lsangiz uh, muayyan uh, mavzularda maqola yaratish tavsiya qilinadi lekin bu ro'yxat majburiy emas biz taklif qilayotgan ro'yxatdan tashqari mavzularda ham maqola yaratishingiz mumkin bemalol lekin yana bir savol bor edi ikki shaxs bir bir ma, mavzuda maqola yaratsachi vikipediya qoidalariga binoan bir mavzuda bitta maqola bo'ladi navoiy alisher haqida bitta maqola alisher navoiy haqida alohida maqola bo'lmaydi birdan ikkinchisiga yo'naltirish yaratiladi shuning uchun bitta mavzudagi maqola uchun faqat bir bir foydalanuvchi ball olishi mumkin endi siz o'zingizni qiziqtirgan mavzularda maqola yaratishingiz mumkin meni masalan kitoblar qiziqtiradi yugrafiya qiziqtiradi musiqa qiziqtiradi mana shu mavzularda demak ikki ming to'qqizinchi yildan beri maqola yaratib kelyapman lekin sizni nimadan boshlashni bilmasangiz sizga yaratish uchun maqolalar degan katta sahifani yaratib qo'ydik hammasi tap tayyor mana bu qizil belgilar bilan o'zbek tilida bu maqola yo'qligi anglatiladi uning yonida xohlasangiz inglizchadan tarjima qiling shu mavzuda maqola bor inglizcha vikipediyada xohlasang ruschadan tarjima qiling qarang sizga qulay bo'lishi <laughs> uchun mana shu o'rta osiyo baqasi haqida inglizcha ruscha maqolalarga linklargacha keltirib qo'ydik bu yerda mana shu qizil mavzulardan istaganini tanlab maqola yaratishingiz mumkin va hech qanday cheklovlar yo'q asosiysi siz tanlagan mavzu ensiklopedik ahamiyatga ega bo'lishi shart ensiklopedik ahamiyat haqida alohida tushuntirib boramiz bundan tashqari telegram a, kanallarimizda kuzatib borishingiz mumkin vikipediyaning o'zida ensiklopedik ahamiyat haqida qoida va ko'rsatmalar keltirilgan shu bilan demak bizning viki stipendiya marafoniga bag'ishlangan sahifamizda keltirilgan barcha ma'lumotlarni ko'rib chiqdik Uh, bundan keyin ham savollaringiz tug'ilsa bemalol uh, mana shu videoning tafsifida yozib qoldirishingiz mumkin bundan tashqari yuqorida aytib o'tganimdek o'zbekcha uh, vikipediyaning telegram o'zbeki chat guruhida o'z savollaringizni berishingiz mumkin uh, faol foydalanuvchilar savollaringizga uh, tezda javob berishga harakat qiladi e'tiboringiz uchun rahmat